bismillahir rohmanir rohim alhamdulillah vassalotu vassalomu ala rasulilloh ammabad assalomu alaykum ahli islom mo'min musulmon ahli islom aziz muhtaram vahadashlar mana bugun irfon uh, ko'rsatuvi orqali sizlar bilan suhbatlashamiz bugungi suhbatimiz albatta yoshlik davri ya'ni yoshlik davri g'animatdir degan mavzusida bo'lar ekan endi insonning albatta yoshlik davri bir shunchalik bir go'zal davr bo'ladi bunda insonda jasorat kuch quvvatga to'lgan aql idrokka to'lgan mahali bo'lar ekan mana shu mahaldan jo'shqinlik davri bo'lar ekan mana shundan albatta unumli foydalanishligi kerak bo'lar ekan shu o'rinda janob payg'ambarimiz muhammad musafa sallallohu alayhi vasallam yoshlik haqida shunday muborak hadislari borki ola rasululloh sollallohu alayhi vasallam ig'itanim shababaka qobla haramaka va qora farog'aka qobla shag'oliki sadaqa rasululloh ya'ni janob payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yoshlik o'spirinlik davrini keksayib mu'nkunlab qolishdan avval g'animat biling va bo'sh vaqtni biror ish bilan mashg'ul bo'lib qolishdan oldin g'animat biling dedilar imom termiziy rivoyati mana shunday ekan albatta mana shu yoshligimizni g'animat bilishligimiz munkayib qarib qolishdan oldin yoki bo'lmasam ertaga biron ish bilan mashg'ul bo'lib qolishdan oldin albatta mana shu yoshlikdan unumli foydalanishligimiz kerak bo'lar ekan demak yoshlikda qilingan ishlar puxta va mustahkam bo'lishligi shuning e, uchun ham yurtning kelajagi mana shu kelajak avlodni qo'lida ekani yoshlarning qo'lida ekanligini to'liq mukammal his qilishligimiz kerak bo'lar ekan mana endi ulug'larimizdan shunday bir so'z ibora borki yoshlikda olingan el, ilm toshga o'yilgan naqsh kabidir deydi mana shunday ekan mana shu şey, ilmni ham bu ilm deganda de biz dunyoviy ilmni emas balki diniy va dunyoviy ilmni birgalikda jam qilishligimiz mana shuni e, diniy ilmni dunyoviy ilmni birgalikda jam qilib yoshlikdan foydalanishligimiz kerak bo'ladi mana shuni misol keltiradigan bo'lsak mana shu oddiy hozirgi kunimizdagi e, yoshi katta ulug' insonlardan biror narsani so'raydigan bo'lsangiz nima bo'ladi yoki yani, bir narsani yodlashga aytadigan bo'lsangiz uning xotiram ää... susligi xotiram susaydi deydi lekin yoshlikda o'sha narsani yodlab qo'yadigan bo'lsa bilib qo'yadigan bo'lsa mana shu juda ham kelajakda foyda koni foyda bo'lishligini tushunib yetishligimiz kerak bo'lar ekan mana shuning uchun albatta har bir ota ona farzandiga tarbiya berayotganda farzandi dunyoga kelgandan keyin albatta uning o'sha farzandning tarbiyasi bilan to'liq mukammal shug'ullanishligi mana shu arab xalqida shunday ibora bor ekan farzand dunyoga kelganda farzanding o'g'ilmi qizmi deb so'ramas ekan sog'lommi deb so'rar ekan mana shuning uchun albatta o'sha farzandimizni biz ham nima qilishligimiz kerak farzandimizning sog'lig'i uchun kelajagi uchun har bir ota ona qayg'urishligi sayi harakat qilishligi farzandimizning yetuk inson bo'lishligi kelajakda dinga davlatga vatanga ota onasiga solih farzand bo'lishligi uchun uni tug'ilgandanoq to'g'ri tarbiya qilishligimiz kerak bo'lar ekan shu o'rinda alloh taolo qur'oni karimda shunday marhamat qiladiki tahrim surasining 6. oyatida ey iymon keltirganlar o'zlaringizni va oila a'zolaringizni yoqilg'isi odamlar va toshlar bo'lmish do'zaxdan saqlangiz deb marhamat qiladilar shunda janob payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam shunday dedilarki o'zlaringizni va ahli oilangizni do'zaxdan saqlanglar oyatini tilovat qildi shunda payg'ambarimizga shunday savol bo'ldilarki ey rasululloh biz oilamizni do'zaxdan qanday qilib saqlaymiz dedilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam shunday javob berdilarki ularni olloh yaxshi ko'radigan narsaga buyurasizlar olloh yomon ko'radigan narsalardan qaytarasizlar dedilar ibn imom mardavayh rivoyat qilgan mana shunday ekan albatta mana shunga farzandlarimizni yoshligidan olloh buyurgan amallarga yaxshi ezgu amallarga el uchun xalq uchun din uchun davlat uchun ota ona uchun foydasi bo'ladigan yoshlarimizning kelajagi uchun foydasi bo'ladigan amallarga buyurishligimiz kerak bo'lar ekan shu o'rinda yana dono xalqimizning shunday bir gaplari borki bo'ladigan bola boshidan bola, ma'lum deydi mana shu hozirgi kunda ko'ryapmiz yurtimizdagi islohotlarni bevosita yurtboshimiz tarafidan olib borilayotgan islohotlarga chambarchas bog'liq bo'lib turgan narsa yurtboshimiz ham mana shu narsani albatta davlatimiz tarafidan shunday bir talablar qo'yilyaptiki yoshlarga hozirgi kunda juda ham imkoniyatlar katta yurtimizda yoshlarimiz uchun imkoniyatlar cheksiz chegarasiz o'qiyman desa turli xil o'qishlar ishlayman desa kasb hunarlar mablag'dan qiynaladigan bo'lsa xohlagan bankidan pul olishlar mana bularning hamma hammasi yoshlar uchun yoshlarimizning kelajagi uchun qilinayotgan ishlar bo'lar ekan endi muhtaram azizlar mana shu farzandlarimizni tarbiya qilishda albatta ota onaning o'rni farzandimizning hayotida juda ham ko'skin vazifani tashkil qilar ekan ota onaning bo'ynidagi mas'uliyat vazifa vazif zimma bo'lar ekan mana shu vazifa zimmani albatta ota ona to'liq va mukammal ado qilishligida farzandga hamisha bir maslahatgo'y duogo'y bo'lishligi kerak bo'lar ekan mana farzandlarimizning albatta o'zining e, tutib olishligida hayotga mustaqil hayotga yo'l olishligida ota ona hamisha maslahatgo'y bo'lishligi kerak bo'lar ekan pand nasihatlarni berib borishligi oq qorani tanitib borishligi yaxshi yomonni o'rgatib borishii kerak <coughs> bo'lar <coughs> ekan hozirgi kunda eng og'riq nuqtamiz bo'lib turgan narsa nima albatta o'sha farzandlarimizning to'g'ri yo'ldan adashib ketayotganligi o'zini do'st tanlashda to'g'ri yo'ldan adashib ketayotganligi mana ko'rib turibmiz hali hayot davrimizda ko'rib kechirib ommaviy axborot vositalarida televideniya telefonlarda ko'ryapmizki farzandlarimiz nima deyapti o'sha ba'zida bilib ba'zida bilmasdan yomon yo'llarga kirib qolyapti oqibatini so'rasangiz nima deyapti meni do'stim chorlagandi e, rossiya mamlakatiga yoki turkiyaga chaqirgandi sizdan do'stim deb ergashib borsam u meni mana shunday yo'llarga boshladi va shuning bilan mana shu yomon yo'llarga kirib ketayotganigi sababini keyin pushaymon bo'lyaptiki foydasiz bo'lyapti chunki o'sha do'stim deb borgan odami nima qilyapti o'sha do'st deb do'stini qo'polon bo'lsa mana shu yomon yo'llarga yomon odamlarga yovuz niyatli insonlarga yovuz niyatli guruhlarga e, soxta oqimlarga firqalarga sotib yuboryapti arzimas pul evaziga mana shuning uchun farzandlarimizni do'st tanlashda ham adashmasligi kerak bo'lar ekan mana shu o'rinda hazrati umar roziyallohu anhu o'g'illariga shunday nasihat qildilarki iymon e'tiqodli aqlli va odobli kishi bilan do'stlashgin u muhtojligingda yordamching qiyin kunlaringda qo'llovching ma'yusligingda quvonching xotirjamligingda esa ziynating bo'ladi dedilar mana shunday ekan albatta do'st tanlashda do'stimizning har bir tarafini uning kelib chiqishi odob axloqi yurish turishi ota onasiga bo'lgan muomalasi jamiyatga bo'lgan qarashi turish turmushini o'ylab ko'rib mukammal bo'lgandan keyin albatta ota onamizni maslahatlashgan holda o'sha kishi bilan do'st bo'lishligimiz mana shu hazrati umar roziyallohu anhu ulug' sahoba aytganlaridek mana shu so'zlarga amal qiladigan zot bo'lsa kishi bo'lsa u bilan do'stlashishligimiz kerak bo'lar ekan shu o'rinda shayx sadiy sheroziy rahmatulloh alayhi guliston kitobida shunday marhamat qiladiki do'st tanlashning ahamiyati haqida quyidagi iboratli baytni keltirgan endi nuh alayhissalomning farzandlari yomonlar bilan birga bo'lib payg'ambarlikdan mahrum bo'ldi deydi nuh alayhissalomning farzandlari ko'p bo'lgan ekan mana shu yomonlarga qo'shilgan yom degan e, ismli farzandi yomon do'stlarga qo'shilib nima bo'ldi alal oqibatda payg'ambarlikdan mahrum bo'lib qoldi mana endi ashobi kahofning iti bir necha kun yaxshilar safida bo'lib insoniyat qatoriga kirdi ya'ni insonlarga o'xshab jannat ahlidan bo'ldi dedilar mana shunday ekan farzandlarimizni tarbiya qilishda odob axloq doirasida mana shu do'st tanlashda kelajagini tanlashda ota onaning farzandga bo'ladigan pand nasihatlari juda ham zarur o'rin bo'lar ekan shu o'rinda endi biz yaxshi niyatlar qilishligimiz kerak va shuning bilan birgalikda farzandimiz dunyoga kelganda mana shu ulug'lardan eshitganmiz rivoyatlar bor mana shu o'rindaki farzandlarni farzand dunyoga kelgandan uni onasi hech qachon betahorat emizmaganligi haqida o'sha farzand kelajakda bir ulug' inson bo'lgani haqida yoki bo'lmasam buyuk mazhab boshimiz imom azam rahmatullohi alayhining otalarini bilamiz sobit degan kishi o'sha bitta olmani bir tishlab qo'yganligi uchun o'sha bir tishlab qo'yganning e, roziligini olmaning egasini roziligini olaman deb qancha joylarga yoyov borib o'sha inson bilan suhbatlashib men sizning bitta olmangizni yeb qo'ydim o'sha olmaning haqqini ado qilishga keldim deganda de, o'sha kishining shartlariga rozi bo'lib o'sha kishining farzandlariga ya'ni qiz farzandlariga uylanib o'sha farzand oiladan dunyoga kelgan ya'ni sobit bilan o'sha kishining ona oilalaridan dunyoga kelgan farzandning ismi nomon edi ya'ni o'sha nomon bizning buyuk mazhabboshimiz imom azam rahmatullohi alayhi bo'lib yetishdi mana shu dunyoga e tanilib turgan zot mana necha yillardan beri necha asrlardan beri tanilib kelayotgan bizning yo'limizni to'g'riligini ko'rsatib bergan zot o'sha ota onaning halol luqma evaziga halol tarbiya evaziga mana shu dunyoga kelgan farzand bo'ldi mana shuning uchun farzandlarimizni to'g'ri yo'lda tarbiyalashligimiz va shuning bilan birgalikda janob payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamda shunday hadis borki rasululloh sollallohu alayhi vasallam sadaqa rasululloh ya'ni har bir amallar niyatga bog'liq dedi mana shu o'rinda farzandlarimizni tarbiya qilishda kelajak avlodni o'stirishda e, vatanga dinga xizmat qiladigan yetishtirib berishligimizda albatta ota ham ona ham to'g'ri niyat qilishligi yaxshi niyat qilishligi farzandlarni halol luqma bilan boqishligini albatta his qilishligi mana shu o'rinda buyuk sarkarda amir temur hazratlarining onalarining ismlarini tegana begim dedilar o'sha kishi farzandlarini tarbiya qilayotganligi qarang o'sha kishi ertalab o'sha yosh amir temurni ya'ni temurni uyqudan uyg'otayotganlarda turing sarkardam deb uyqudan uyg'otardilar mana shu sarkarda albatta o'sha temur yosh temur kelajakda ulg'ayib mana hammamiz bilamizki dunyoni titratgan sarkarda bo'li endi muhtaram azizlar albatta mana bugungi mavzularimiz insoniyatning farzandlarimizning juda ham farzandlarimizga kerakli bo'lgan mavzulardan bo'ldi yoshlik umr gavhari deydi mana shu mavzulardan kelib chiqib albatta sizlar bilan suhbatlashdik mana suhbatlarimizni o'zlaringiz dillaringiz jo qilib mana shu ozgina bo'lsada bir qator bo'lsada o'rgangan qalblaringizda dillaringizda qolgan so'zlarni o'sha farzandlaringizga yetkazishlik sizning bo'yningizdagi qarz bo'ladi mana shunga e'tiborli bo'lingizlar hammalaringizni farzandlarni yaxshi tarbiya qilishga chaqirib qolamiz ilohim farzandlarimiz odobli axloqli elda hurmatli farzandlar bo'lsin kelajakda albatta ota onamizning yuzini yerga qaratmaydigan farzandlar bo'lishligini allohdan so'rab qolamiz va robbil alamin sallallohu taala muhammadin va alihi va ashabi اجمعين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته